Leşimizi devamlaştırıyoruz hürmetli vatandaşım. Jungo gazap geldi. Cenubi Deniz Amerika'ya hayve kılamdı. Mavzulu haber 4. ayının 14. günü Venvi Tor beti ilan kılındı. Haber mundak başlandı. Amerika Sünni hemrada tartılgan suretlerge asaslanganda Jungo Azatlık Armiyasının köreşçi 11 belgelik harbiy aeroplanı Yongşin aralığa kondu. Jungo'nun zubani hesaplangan Jungo matbuatları 4. ayının 14. günü geline qarab turib mundaq ko'rsatdi. Bu işni maxsus Amerikalıqlar ko'rsin dedik. Agar Amerika armiyasi yana Janubiy dengizga kelib tahdid bilan signal beradigan, undaqda cho'qim Jungo'ning harbiy aslahalar bilan robro kelib qoladi. Kompartiyaning bayrog'i ostidagi Yer shari vaqt gazeti obzorda mundaq ko'rsatdi. G'arbiy taqim arallar ko'p davlat egilik huquq talab qiladigan Janubiy dengiz orollariga o'xshamaydi. Lekin Amerika Janubiy dengiz bilan g'arbiy taqim orollarni qasddan aralashtirib etib, g'arbiy taqim orollarni talash tartish qilayotgan orollar qatoriga kirgizib, Yongşin arlığa uğurlaştırılgan Kızıl Bayrak 9. belgilik raketalarının suretlerini ilan kılıp, Jungo Janubiy dengizni harbiyleştirdi deb ayıplab, arkadilla harbiy parxod evetip, g'arbiy taqim orollar Jongjiyan aralidan o'tib, erken qatlash meselesini jakarladı. Bir yerde hazır ayıplı deyip de oturup Jungo'nun matbuatları Amerika'nı ayıplayatıdı. Obzorda mundaq ko'rsatildi. Amerika Jungo'nun g'arbiy taqim orollarga normal qo'g'dinish aslahalari o'rinlashtirganligini ayıpladı. Mushuning o'zi haddidan oshganlik, o'zini unutgan holda orlishish bo'lib hisoblanadi. Kelar qatam Amerika Jungo Haynandav oralida nima qilyapti? Buningmi orlishamdi yo'q. Obzorda mundaq ko'rsatildi. Amerika faqat Tinch okeandala Hawaii, Guam, Chongqing qatorliq joylarda zo'r tipli harbiy bazalarni qurdi. Çoğun devletinin orollarını harbiyleştirishning ölçümünü ko'rsatib qo'ydi. Yongşin aralığı Jungo uğurlaştırgan Kızıl Bayrak 9. belgelik raketa ve radar bir neçe harbiy aeroplan bo'lgandi mı? Zodi qanchalik ish qila oladi? Buni Amerikaliklar to'liq biladi. Obzorda mundaq ko'rsatildi. Yongşin aralığı uğurlaştırılgan Kızıl Bayrak 9. belgilik raketa ve radarını maxsus Amerika ko'rsatish uchun uğurlaştırdık. Keyin bu harbiy aslahalar Amerikaning harbiy parxodlari, harbiy aeroplanlari Jungo'ning orol va havo tashlariga yaqinlab kelganda ondaq mustahkam turolmaydiganligi uchun qurilgan aslahalardir. Bu xil mustahkam turolmaslik Amerikaning Jungo'ni hurmat qilishining bir qismidir. Demek Yongşinda orliqda biz sizlarga so'zlaganda aviatsiya aeroplanlarini tushirib, qo'ndirib, bu orolda harbiy mashqqa tayyorlik qilgan edi. Endi oz o'tmayli bu orolga Kızıl Bayrak 4. belgilik kurashchi aeroplanni, harbiy aeroplanni qo'ndirgan bo'lsa, shu vaqtida g'arbiy xalqaro jamiyatning Jungo'ning qilayotganlari to'g'risidagi tahlilleri bugün to'g'ri bo'lib chiqdi.
Tünügün avatsiya bilen meşgul kıldıgan idi. Bugün ende bu yerge her bir ayrıpılallah kon deyi degen gap.